Oh, o'ziyam mazza qilib uxlaymanda. Ne, video olmayapti ekan aka. Xullas, hammaga salom, sizlar bilan Green. Qandaysan, bolalar, zo'rmisizlar? Zo'rmisan? Qandaysan, житель lar? Qanday jigar? Zo'rmisizlar? Zo'r, o'zing zo'rmi? Ha, yaxshi. YouTube'da nechta obunachi bo'lding? 15 ta bo'lmayotgancha. O, молодец. O'zi 15 ta Necha bo'ldim, hafta bolalar. bo'ldi? Chiqaring. Bir hafta bo'ldi, necha kun bo'ldi? Bir haftalardan moshda, короче. Xullas, aktivimiz zo'r bo'lyapti. Zo'r. Obunachilar. Qanday? Minecraft. Zo'r, zo'r. Ya, Tashqari, opa. Tano qila olaylik, yana polizda atib olaylik-da, ya. Bo'lmasa Sen bo'lmaydi. berkisan, to'g'rilada ya. Ha, Poliz olib bo'lyapti, bekor to'g'rilading-da. Bir xillar bu ham. Mana ular o'sib ketganki. Ya, mana uni to'g'rilab qo'y, to'xta. Ya, anavi to'g'rilab qo'y, anavi yerni to'g'rilab qo'y. Bilaman, e. To'g'rilamang ya. Житель, ko'p gapirmagin. Qanday bor? Yo'q, asab o'ynasan-da. Yaxshi xuddi. Jimi, aytguncha bolalar, endi biza so'kinmaymiz. Bir xil videolar so'kinish ketib qolgan. Endi bemalol oila davrasida ham ko'rsanglar bo'ladi bu videoni. Ya, to'g'riladida. Nima qilyapman hozir? Ya, to'g'rilashdi. Faqat o'rganib tez qilish. Ha. O'shanga boradi. O'shanga o'rgatsan. Ya, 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 ya. Ya, to'g'rila. Ha, chiqdim-ki. Yerda to'g'rilab yo'q. Yerda to'g'rilab. To'g'rilamayman. Ya. Shunchalik ham ya, kerak. Tezroq qil o'ynating buni. Mana. O'tanga bor, o'tang o'rgatib. Ne qilmay Nima qoldim? qilasan? Nima bo'ldi? O'yin ochiq endi. Bilaman, Shoshilma, shoshilma. Anavi Shoshilma aka, shoshilma. qishloqi, ya qishloqi. Ha. Katishga, bu katishga. Katishga nima qilaman ekan? Katishga. Aytguncha hali man ittalab turdim, hozir oltin Bitta o'ynamsan kerak. hali anavi ham qilganim yo'q. Bitta yo'q. Boya yo'qdim. Day. Hozir qo'yib kelaylik. Ana yerni to'g'rilab qo'y, iltimos. Mana unimi? Yo'q, aqlga qarang ekan. Mana unimi? Ana to'g'rilab qo'y. To'g'rilamki. Qache. Hammasi chiqmasa oq qilaman. Oq qilyapman aka. Qilaman. Sen menga dushman qilaman. Ya, nima qilyapsan sen? Sen lekin Uram ekan. Ha, bilmayman, endi aniq. Buni ham qilib o'ynab. Ya, qachon odam bo'lish kerak? Mana. Ana, Shoshilma, молодец, birinchi marta. Hozir Sabzini davay to'g'rilab ketadi. qani sabzi? To'g'riga yurgin. To'g'ri. To'g'riga yur, to'g'riga yur. Mana. O'ylay. Житель. Endi Yeterli odam yo'q. Odam bo'ladi-da, boshqa nima bo'ladi? Endi kalbuz ham odamni bo'ladi. Gap qaytarma. Og'zimiz sasimaydi, og'zimiz. Sasi bo'ladi. Sasimaydi. Keyin o'sha Shunday. havoga o'sha. Yo'q. Ya, ya. Ya, anaqa deb qo'ydi. Ana Tarvuz parod ketadi. qilmay, ana parod qilmay kerak, parod qilmay. Tap. Jim o'tiringlar, dada demasdan. Rejabda bunkerga kirib chiqayim. Ya, bilib qoldim, bilib qoldim, bilib qoldim. Bekorga man men Bak. man merkaman bekordan. Hammasi yaxshi. Sen dag'i uxlading, sen dag'i uxlading. Shayton o'zi qo'ydik. Bilaman, video qo'yganimda. Hozir bilib telefon qilsa kerak. Ana telefon qilaman. Alo. Jigar, nima? Ha, zo'rmisan Javob bo'lib. berasan, chiqdi bugun. Ha, bugun chiqdimi? Ha, Lekin baribir gapirolmayman. ha, doktorxonaga ham. Anavi qilish kerak. Вообще boki. Вообще asabga tegdi boki. Ishlar jonga tegdi. Topar bilan biz, kirka bilan emas. Yerga yaxshi o'ylaman. Ko'rasizlar buni, qaranglar birodarlar, qanchalik ko'p bilolmaslar. Ya bilib oldim, bilib qoldim. Nimani bildingiz? O'zi borib bildiraman san chojitlar. Shuni emas, Umid qilasan. Jigar so'kdi. Ya so'kinaman. Uyda so'kinmayman. Yo'q, oila Oila davrani qo'shadi, ha? Ko'pchilik olgan. Ko'pchilik. Ya uzr ballar. Aşağıdan o'qib qo'ydi. Sanga hamma joyga buyurdim, nima qilmading? Qilolmaydi. Endi qilyapsan. Ha. Birinchi o'zimnigini qilib chiqdim-da. Oq qilaman. Oq qilma, oq qilma. Qilmayman, hazillashdim. Undan ko'ra qara qil. Hozir qilaman. Amin. Amin uram, odam bo'lsa amin. Ana Odam kim? O'qimaysan-ku sen. Ya, nima yo'q kitobda? Ana ulardami? O'laman, yurmay ketaman-da. O'zi ishlaring yaxshimi? Yoki Ishlarim zo'r, bitta ekmak yetdi. Bilaman, yo to'xtab turgin. Santa ana qilyaptimi? Mana Santa ana Ha, Santa o'zini ishini xudo xohlasa bir 2 haftalardan keyin yana boshlaydi. 2 haftalardan keyin sanga telefon qilaman. Ha, kelasi videoga telefon qilsang aytaman. Ha, mayli. Xudo xohlasa aytaman, telefon qiladi. Videoga emas, uyni baribir telefon qiladi, baribir so'rashib qo'yasiz. Ofisga o'tiribsanmi? Ha, вообще вообще chattaman. Nima chattaman lekin. Yo'q. Kim gapiryapti? Tashqaridan odamlar gapiraveradi hammasi. Ha. Obunachilar ham Вообще aktivni zo'r qilishdi. Obunachilar ham aktivni вообще zo'r qilyapti. Ano chala qo'yganlarni ham qilibdilar. Bular hozir qildim o'zi. Birdan esmak, sekin. Ba'dan qilib qo'yish kerak. Polizni ham ko'p. Ha, hammasini bechora sanga topshirib. A fermerlar вообще qilmaydi. Ular yursin ya. Ular ovqat kerak emas ya, o'zi bo'lsa bo'ldi ya ular. A bo'layotgancha ular endi oylik bermayapsan. Ular umuman bermayman, o'zi uchun o'zi yashar. Shu. Men unga oylik bermayman unga. Bermayman. Bitta ham ish qilgani yo'q. Dash temirchi ham hech kim ish qilgani yo'q. O'qituvchi ham. Temirchi golem qilmayaptimi? Golem yasamayaptimi? Yo'q. Bo'ldi, temirchi ham bo'lasan. Yaha. Mayli, zato ko'proq oylik olaman-da. Unisi videoingga temir bilan agar ana yuboraveraman. Qishloq fuqarolar. Golemlar. Yo'q, golemni tepasi nima qo'ylaydi? Sabzani. Yo'q, qovoqlar. Qovoq. Qovoq yuboraveraman. O'zing bir yaratsan ham. Qishloqqa ham kechqurunlar zombi kelayotgan bo'lsa kerak. Ha, ko'p kelyapti. Ha, endi himoyalab beradi-da. Atagi zo'r qishloqlar. Nimalar bo'lyapti? Qishloqqa nima gaplar? Hammanisi chotkimi, zo'rmi? Chotki, hamma uylar ham zo'r, hamma narsa yaxshi. Jitel, qalaysan, jitel. Bitta yo'rayman sanga, bironta ana sen uyingni yangilaysan. Man senga huquq olib qo'ya, o'zi to'xta prezidentga. Prezident keldi. Hozir, bir minut. Qo'yib telefon qilaman. Jitellar nimaga? Men temirchi o'g'lim. Endi hech qaysiga oylik olmayman. Men eng ko'p oylikni o'zim olaman. Yo'q, bola bobo Murod. Bloggeringga temirchilikni ham topshiribdi. Hammadan ko'p o'zim olaman. Yo'qol, san ham yo'qol. Nima san mana o'zi man temirchilik san o'g'lim. Eshitma, qilmading, golem O'yinga kirdim, o'yinga kirdim. Ya, o'yinga kirib ketdimi neyman bular? Qani. Hozir anavi qilichini olaman boshim. Yo'qol, yo'qol. Jonim kam qoldi. Yo'qol. Urma dedim. Ya chiqaman shu o'yindan. Ha, video hali ham olinyapti, yaxshi. Necha minut bo'ldi o'ynaydi? Bilmayman, to'xtab turing. Bitta zo'r, короче, balla, hamma narsa yaxshi. Endi sizlar nima qilishni bilmayman. Короче, bitta zo'r g'oya keldi, bolalar. Endi Qanday g'oya? Hamma obunachilarimga aytaman, obunachilar bilan salomlashib qo'yinglar. Salomlashib qo'y. Hello. Hello, hello, hello. Qanday gap? Hammasi yaxshi. Keyin bolalar mana Nega? Videoga. Keyin bolalar mana biz hamma narsamiz yaxshi, qishloq ham yaxshi. Agar har nima shu videoga ham aktivlar yaxshi qilib bersanglar, 20 ta layk bo'lsa, 20, yo'q, 20 ta obunachi bo'lsa, 20 ta obunachi bo'lsak, любой odam bilan kommentariyaga anachada yaxshi obunachim bilan ano qilaman. Anachada video olaman, qayerqa bo'lishiga qaramasdan ano video olib, uyga borib birga ulanib o'ynayman. Iya, banan uxlayaptiki. Ya, nima narsa? Ha, Kechana uyi yo'q. Yo'qmi? Ha, Ya, kech bo'libdiki. Haq uxlaysanmi? A, mayli, endi uxlab ano qilyaptiki. Endi 8 kuni uyni odam qilich bilan olti odam bilan qo'riqlar, iltimos. Ha. Oltin olma ham yeb qo'y, yeb qo'y, hozir yeb qo'y. Men qilich topay. Hozir olaman, oltin olma. Ha. Olti olmani bola. Ovqat bola, kechqurun bo'ladi. Ovqat yeysan, yemaysan. Ya, kartoshka yeyman. Anoya bor, non bor. Non, keyin alma bor. Alma kerak emas, alma kerak. Tapara bor, tapara ham yaxshi joylar. Ha. Ana, hozir man zombilardan qo'ri qilayman. Уже zombilar yo'q-u. Telefoningni ovozini ko'tarchi. Balkim eshitilar. Ko'tardim. Yaxshilab ko'r ovozini. To'liq ovoz bo'lsa, Minecraftdagi videodagi ovoz eshitilmaydi. Shuning uchun zombilar ham yo'qmi? Zombilar ham kamayganmi deyman. Zombilar ham qo'shni qishloqqa o'tib ketganmi hammasi? Qo'shni qishloqda o'tgan bo'lsa kerak, uni bilmadim. Uxla, yomon uyqum keldi. Ovozi eshitildimi? Yo'q, eshitilgani yo'q. Uni Ette, shuni вообще bitta ish qilgani yo'q. Yo'qolsan tur. Man uxlay. Oh, uxlolay. Kerak uyquchi, kerak uyquchi. Oh, turdik, soatga qaraylikchi. 6:36 o'tibdi. Ha, ertalab. O, birinchi bitta. Har kuni bolalar yana sizlar bitta yangilik aytayman. Har kuni kech turajim. Kamida 10, 11 lar bo'lib ketadi. Shuning uchun mana bugun ertash turdim. Maktabga nima qilaman? Maktab borib bugun bormayman, bugun dam olaman. Agar bolalar ana shu videoni ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Maktab degan video olamiz. Odilboy olganda shunaqa video ham olamiz. Shuning uchun bu videoga like va подписка bosib qo'yinglar. Video yaxshi chiqqan bo'lsa like va подписка bosib qo'yinglar. Ha, 20 ta bo'laylik. Keladi san uchun. Sen nega ular uchun Man shuncha narsa qilaman. Короче, bolalar, 20 ta bo'lsak maktab serialini ham olamiz. Keyin boya aytgan gapim, bironta obunachimiz uyiga borib video olaman. Ha, bo'pti bolalar, bular telefon qolyapti. Mana уже videoni o'chiray. Hammaga xayr, like va подписка bosib ishdan chiqmasin.